Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, tovarlarimiz yangiliklar chiqqan. Biz Farg'ona viloyati Qo'qon shahridan sizlarga sekin tovarlarni обзор qilib beramiz. Uning narxlari, materiallari, nimasini birinchi qo'l оптом o'zlari ishlab chiqarishadi tovarlarni. O'zlari narxida hozir aytib beraman. Manzillarni ham keyin oxirrog'ida tushuntirib beraman. Farg'ona viloyati Qo'qon shahri Stanki bozoridan съёмка qilyapmiz. Birdan like bosib qo'yasizlar. Bosam boshladi. Mana ular ham yangi chiqdi. Мрамор materialda, toshlari ham yaxshisidan ishlatilgan. Toshini o'zi juda qimmat turadi, lekin tovarni narxiga juda yaxshi. 48 dan 52 gacha bemalol tushaveradi. Ranglari hozir 3 xili qolibdi. Xudo xohlasa ertadan yana 5-6 xil rangi tayyor bo'ladi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqilaveradi. Mana pastki nomerlarga narxlarni mana shular hammasi 55 ming so'mdan qilib beramiz. Men buni narxini surishtirdim. Narxi 160 ming so'mdan sotilyapti hozir mana shu tovarlar. Rosti buni farqi cho'ntak ishtonida toshi bor ularda, bunikida ishton toshi yo'q. Farq shunda. Toshlar lekin bir xil, o'sha Swarovski yaxshi toshda ishlatilgan. Narxlari aytganimdek 55 ming so'mdan. Keyin mana bunaqa gullilarimiz bor, bag'i sezoni yaxshi ketadi. Olib foydalanaverasizlar. Bularni ham mana qaranglar, materiallar juda yaxshi, ranglari o'chmaydi, tovlanib turadi. Rosa sotuvga zo'r ketadi. Narxlarini buni 55 ming so'mdan qilib berilaveradi. Buni ikki xil fasoni bor, shunga e'tibor berasizlar mana. Nimaligi oldida toshi borligi bor, unisi yo'q. Keyin buni uzunroq, narigi sal kaltaroq razmerida. Bir qarich hissasi bor. Keyin mana ular ham shuni расцветка laridan fonning narxlari bir xil. 55 ming so'mdan olib foydalanaverasizlar. Hop, keyin mana мрамор lar bor. Bular ham 48 dan 50 gacha tushaveradi. Buni bir 10-15 xil расцветка si bor yana. Uni foydalanaverasizlar. Buni narxi 50 ming so'mdan berilaveradi, оптом narxiga. 50 ming so'mdan bunaqa ko'ylak bancha bermasa kerak. Шерсть larimiz bor. Шерсть fasonlar. Mana ko'rasizlar, Hermesi. Juda yaxshilangan tovarlar. Bo'ylari ham uzun, sifatiga garantiya beriladi. Muammo bo'lmaydi. Mana buni ko'rsatay sizlarga. Olib bemalol foydalanaverasiz шерсть materialda. Sifatlari juda ham yaxshi, расцветка lari bor, 5-6 xil. Mana bunaqa modellar ham. Mana shu tamom, xonim lashimiga 55 ming so'mdan bular ham. 55 ming so'mga bunaqa tovarlar bermaydi, реально bermaydi. Qaranglar uni sifatini. 55 ming so'mdan olib foydalanaverasizlar. Kimga qancha kerak bo'lsa, расцветка lar, ranglarni Telegram kanalimizga o'tsalar yo pastki nomerga aloqaga chiqinglar, сразу расцветка lar bilan tashlab beramiz rasmini. Olib foydalanaverasizlar. Любой joyga доставка larimiz bor. Xudo xohlasa mana доставка lar ham sekin o'z izida. Manzil tushuntiradigan bo'lsam, Bog'cha bozor kirganligimda пожарный ход dan men hozir sizlarga tushuntirib beraman. Пожарный ход deyiladi. O'sha avtobuslar to'xtaydigan стоянка si mana пожарный ход. Пожарный ход dan sanaysizlar mana birinchi qatori. Savdo qilinaveradi bundan. Kelib mana shu aytganimda пожарный ход ikkinchi qator qarori chap qo'lda. Foydalanaverasiz. Keluvchilar uchun. Sog' bo'linglar, o'rtoqlar. Xudo xohlasa, qilamiz.